Assalomu alaykum. So'nggi 2-3 kunda deyarli barchamizning Telegram akkauntlarimizga iltimos menga ovoz bering shaklidagi xabarlar kelib tushmoqda. Xo'sh, bu xabarlarni tarqatishdan ko'zlangan maqsad nima? Asl maqsad sizni akkauntingizni egallash va undagi maxfiy yozishmalar, video va foto ma'lumotlarini egallab olishdan iborat. Bu kabi holatlar PayMe, Click, Apelsin kabi boshqa bank plastik kartalar bilan bog'liq ilovalarda ham kuzatilishi mumkin. Demak, agar sizga bu kabi xabar kelib tushgan bo'lsa va siz ovoz berish tugmasini bosgan bo'lsangiz, bu yerda sizni telefon raqamingiz so'raladi. Telefon raqamingizni kiritganingizdan so'ng, telefon raqamingizga kelgan SMS'ni tasdiqlashingizni so'rashadi. Siz mana shu SMS'ni tasdiqlash orqali begona qurilmalarni akkauntingizga kirishiga ruxsat berasiz. Bu esa o'z-o'zidan ma'lumki, xavfli hisoblanadi. Xo'sh, bu kabi holatlarni bartaraf etish uchun nima qilish kerak? Birinchi navbatda sizga kelgan iltimos menga ovoz bering yoki boshqa shakldagi botlarga yoki boshqa saytlarga olib o'tuvchi havolalarga, ilovalarga aslo javob bermang. Ikkinchidan esa, agar siz bu ishni amalga oshirib bo'lgan bo'lsangiz, Telegramda sozlamalar bo'limiga kiramiz. Sozlamalar bo'limidan qurilmalar bo'limiga o'tamiz. Qurilmalar bo'limida boshqa barcha seanslarni tugatish degan tugmacha mavjud, qizil harflar bilan yozilgan. O'sha tugmachani bosib qo'ysangiz, sizni haqiqiy akkauntingizdan tashqari boshqa barcha faol qurilmalarning faoliyati bekor qilinadi. Bu esa sizning akkauntingiz yanada himoyalangan, yanada xavfsiz ekanidan dalolatdir. Telegram akkauntingizni egallashga bo'lgan xurujlarni mutlaqo bartaraf etish uchun esa İki bosqichli tekshiruvni yoqib qo'yishingizni tavsiya qilamiz. Buning uchun Telegramda maxfiylik va xavfsizlik bo'limiga kirib, iki bosqichli tekshiruv tugmasini bosamiz va u yerda o'zingizgagina ma'lum bo'lgan parolni kiritib, mana shu iki bosqichli tekshiruvni faollashtirishingiz mumkin. Bizning tavsiyalarimizni kuzating va kiberxavfsizlik borasidagi bilimlaringizni yanada oshirib boring.